Ya assalomu alaykum. Amerikada bugun quyoshli kun. Biz hozir Imonaxonni bog'cha yopib ketyapmiz. U yerda Yasmina. Bugun, kстати, Yasminaxonni tug'ilgan kuni. 1 yoshga to'ldi bugun qizim. Yetkazganiga shukr. Va bugungi kunimizdan lavhalarni bitta vlog qilib sizlarga joylayman. Xullas, oilaviy vlogimizga xush kelibsizlar. Hammalaringizga maroqli tomosha tilab qolamiz. Xonani bog'chaga qoldirdik. Endi esa allergiyaga ukol olaman har hafta chorshanba kuni. O'sha ukolimni olgani ketyapman. U yoqdan chiqib, bugun Yasminaning tug'ilgan kuni munosabati bilan 4 zakaz qilganmiz. Bizning o'zbek vatandoshimiz samarqandlik bir pazanda ayol chiroyli qilib 4 qilib beraman dedilar. Va xullas allergiyaga ukolimni olganimdan keyin ana Yasmina ham o'tiribdi. Uy joni, o'tirishini qaranglar uni. Xullas, keyin to'rtni olib uyga kelamiz. Bugun qiladigan ishlarim juda ham ko'p. O'zimcha somsa, salat, yana bir nimalar tayyorlayman deb niyat qilganman. Kecha qo'limdan kelgancha ozginasini qildim va dubul bo'lib uxlab qoldim. Hammasini tugata olmadim ishlarimni. Xullas, mana shunaqa. Turtni olgani keldik. Mana mashka, hatto do'mda turar ekan. Apartmentlari adashmasam F7 edi. Eshikni ochsalar hoz kiraman. Qayerda mana F7 Rustamov. Ko'ribsizlarmi o'zimizni o'zbeklarni? Familiyalari. Bu yerda yana o'zbeklar bor ekan, Rahimov. Xullas, Amerikaga kelishga qo'rqadiganlar xavotir olmanglar, o'zbeklar hamma joyda bor. Juda ham chiroyli, shinam do'mda turar ekanlar. Apartmentlari menga rosa yoqdi. Bu yerda mana to'rtni olib oldim. Juda ham chiroyli qilib katta qilib qildilar. Xullas. Endi chiqib ketamiz.
Menda ish qaynayapti. Bu yoqda mana chiroyli qilib somsani xamirini oldim. Juda ham ko'p ovoribman. Buni ikkiga bo'laman. Menimcha bir zuvolasi yetadi. Bu yoqda esa salatni yarmini уже to'radim. Yana yarmini. Endi to'rab tashlayman. Narsalarni tayyorlab qo'ydim. Abiyoda esa mana salatga tuxum qaynayapti. Soat 10 degan 12 bo'ldi. Imonaxonni 2da soat bog'chadan olaman. Imonani bog'chadan olib kelgunimgacha mana shu ishlarni qilish ko'spet qilishim kerak. Hozir Yasminani uxlatib, tezda uy yig'ishtirishim kerak. Men uchun eng qiyini shu. Har doim bayram oldi yoki mana shunaqa alohida bir qanaqadir kun bo'lsa, bir kun oldi ko'p narsani qilardim. Kecha ertaga ulguraman deb qilmagandim, bugun esa shoshib qoldim. Necha ko'spet qilaman, sizlar hammasini video davomida ko'rasizlar. Qaysi bir kadrlarni tushirmasam demak tortingan bo'laman. Burnim sal bitib qolyapti. Bu mazam yo'qligidan emas. Bizni mana oshxonamizda anaqa yo'q. Vitichka yo'q. O'shanga oynani ochib ishlarimni qilyapman va ko'cha sovuq bo'lganligi burnim bitib qolyapti. Atak yaxshiman. Yarim bo'lyapti. Men esa mana mana bir qizcha bilan Yasmina, hay qilgin. Hay qilgin. Quyosh deyapti bizni. Xullas, opamizni bog'chadan olib kelgan ketyapmiz Imonaxonni, ya'ni. Imonaxonni odati bog'chadan chiqib magazinga kirish, o'zi ham mana bog'chasi. Bog'chasini bu tomonida ham magazin bor. Mana bu tomonida ham magazin bor. Xullas kirmasdan qo'ymaydi. Okay, keyin ochamiz. Shoshma.
Kolyaska bilan kirish ham qiyin qizim. Bismilloh, kir. Qaysi? Qaysini xohlaysan? O'zim o'rgilaysanda. Endi ishga qaytamiz o'rtoqlar. Sanaqa bu yerda mana salatimni tuxumi sovib turibdi. Tezroq uni ham to'rib tashlashim kerak. Faqat shu qoldi to'g'ralmagan. Olivyeniki. Bu yerda esa somsaga sariyog' eritishni boshladim. Hozir esa xamirni yoyishni boshlayman.